Bugungi darsimizning mavzusi endi qarslarni ochish qoidalari. Birinchi navbatda algebraik yig'indi haqida gapirib o'tsak, algebraik yig'indi bu nima? Algebraik yig'indi, agar masalan ayirma va yig'indi ko'rinishidagi ifodani, istagan ifodani biz faqat yig'indi ko'rinishida yozishimiz mumkin. Bu nima degani? Bu masalan, mana masalan 8 ayirilgan 6 ni biz 8 qo'shilgan minus 6 deb yozsak bo'ladi, to'g'rimi? Mana ko'rib turganimizdek, mana bu ayirmani biz yig'indiga aylantirdik. 8 ayirilgan 6 ni bu biz 8 qo'shilgan manfiy 6 deb yozdik. Xuddi shu tarzda endi demak 12 ayrilgan 4, 12 qo'shilgan minus 4 deb yozamiz. Demak 4 ayrilgan minus 4 ayrilgan 3, minus 4 qo'shilgan minus 3 deb yozamiz va plus 12 deb yozamiz. Ko'rdinglar, mana bu ayirma qatnashgan amallarni biz hozir hammasini yig'indiga o'zgartirdik. Mana bizda faqat hozir mana 8 plus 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 ishoralar qatnashgan, faqat sonlarimiz har xil. Mana sonlarimiz har xil. Ko'rib turganimizdek bizda mana musbat sonlar bor va manfiy sonlar bor. Mana manfiy sonlarimiz minus 6, minus 4 va minus 3. Ko'rdinglar, demak bizga 8 ga manfiy 6 ni qo'shamiz, keyin 12 ni qo'shdik, keyin manfiy 4 ni qo'shdik, keyin manfiy 3 ni qo'shdik, keyin 12 ni qo'shdik. Bu degani 8 minus 6 qo'shilgan 12 minus 4 minus 3 minus plus 12 degan gap. Ikkala uni qiymatlari, sonli qiymatlari bir xil bo'ladi. Shuni eslab qolinglar. Tushunarliga eslab qolinglar. Bitta sondan ikkinchi sonni ayiradigan bo'lsangiz, siz o'sha ikkinchi sonni manfiy qiymatini qo'shayotgan bo'lasizlar. Ana endi qavslarni ochish haqida gapirib o'tsak. Ba'zan bizga qavslarni ochish kerak bo'ladi-da, masalan, ifodani soddalashtirish yoki qiymatlarni topish uchun. Biz nima qilamiz, deb eslab qolinglar. Agar qavsdan oldin plus ishorasi joylashgan bo'lsa, ya'ni qo'shish ishorasi joylashgan bo'lsa, qavslarni biz shunchaki tashlab yuboramiz. Shunchaki tashlab yuboramiz. Qavs ichidagi hadlarni ishorasi o'zgarmaydi. Mana o'zgarmaydi, eslab qolinglar. A plus B plus C bu degan A plus B plus C. Ko'rasizlar, qavslarni tashlab yubordik, hech narsani o'zgartirmadik. Masalan, deylik, bizda quyidagi ko'rinishdagi ifoda berilgan bo'lsin. 2 plus 1 berilgan bo'lsa. Demak, birinchi qavs ichidagini bajarsak, 2 plus 1 bu nima degani? 3 degani. 7 ga 3 qo'shadigan bo'lsak, 10 bo'ladi. Demak, qavsdan oldin bizda plus joylashgani uchun biz qavslarni shunchaki tashlab yuborsak ham bo'ladi. Plus 2 plus 1 deb yozsak ham bo'ladi. Ko'rdinglar, mana 2, 2 ning qiymati musbat, 1 ning ham qiymati musbat. Ularning ishorasi o'zgarmadi. Agar masalan 2 minus 1 bo'ladigan bo'lsa, minus 1 bo'ladigan bo'lsa, unda ham uni ishorasini o'zgartirmaymiz. Nimaga? Chunki bizning qavsimizdan oldin plus ishorasi joylashgan. Buni eslab qolinglar. Ko'rdinglar? Mana 7 plus 2 minus 1 hosil bo'ldi. Ularning ishorasi o'zgarmadi. Buni yana nima deb tasavvur qilsa bo'ladi? Mana biz etodiga istagan sonni o'sha sonni 1 ga ko'paytmasa deb yozsak bo'ladi. Ya'ni mana masalan 2 minus 1 ni biz 1 ko'paytirilgan 2 minus 1 deb yozsak ham bo'ladi. Esingizda bor-a? Plus 1 ko'paytirilgan 2 minus 1. Demak, plus 1 ni agar hozir biz ko'paytirib chiqadigan bo'lsak, qavslarni ochish uchun biz taqsimlab chiqishimiz kerak, to'g'rimi? Plus 1 ni 2 ga ko'paytirib chiqishimiz kerak va minus 1 ga ko'paytirib chiqishimiz kerak. Shunda nima hosil bo'ladi bizda? 7 plus 1 plus 1 ko'paytirilgan plus 2 bu 2 ga teng. Plus 1 ni minus 1 ga ko'paytiradigan bo'lsak, nima hosil bo'ladi bizda? Biz bilamiz, agar ishoralar har xil bo'ladigan bo'lsa, ko'paytiradigan bo'lsak, unda bizda minus hosil bo'ladi. Tushunarliga, buni shunaqa qilib ham tasavvur qilsa bo'ladi, lekin buning uchun ozgincha vaqt ketib qoladi. O'shancha eslab qolinglar, agar qavsdan oldin plus joylashgan bo'lsa, ichkaridagi qavs ichidagi har bitta sonlar qandoq bo'lsa shundoqligicha yoziladi. Plus bo'lsa plus bo'lib yoziladi, minus bo'lsa minus bo'lib yoziladi. Ko'rdinglar, mana bitta misolda. Mana masalan, qavsdan oldin plus joylashganda, o'shancha biz qavslarni olib tashlaymiz-da. Qavslarni olib tashlaymiz-da, qavs ichidagi hadlarni hammasini qandoq bo'lsa shundoqligicha yozamiz. Plus b minus d deb yozamiz. Eslab qolinglar. Agarda qavsdan oldin minus bo'ladigan bo'lsa, minus bo'ladigan bo'lsa, unda qavs ichidagi sonni qiymati ro'parasiga o'zgaradi. Ya'ni agar minus bo'lsa plusga o'zgaradi, plus bo'lsa minusga o'zgaradi. Tushunarliga, mana qavsdan oldin hozir minus ishorasi joylashgan. Qavs ichida minus a bor. Demak, minus a plus a ga o'zgaradi. Tushunarliga? Mana eslab qoldik, mana oldingi darslarimizda ham ko'rdik, agar ikkita manfiy ishora keladigan bo'lsa musbatga o'zgaradi, ikkita musbat bo'ladigan bo'lsa musbat bo'ladi. Faqatgina bittasi manfiy va bittasi musbat bo'ladigan bo'lsa, undagina manfiyga faqat o'zgaradi. Yoki masalan, plus minus bo'ladigan bo'lsa ham minusga o'zgaradi. Lekin agar ikkita bir xil ishora bo'ladigan bo'lsa, unda qiymati musbat bo'ladi.
eslab qoldik. Demak, mana hozir keyingi masalan misolimizda mana minus a plus b. Demak, qavslan ochib yuborish uchun, qavslan ochib yuborish uchun demak, biz qavslan tashlab yuboramiz dedik. Qavs ichidagi har bitta harf, har bitta sonni qiymatini biz o'zgartiramiz. Ro'parasiga o'zgartiramiz. A bo'ladigan bo'lsa minus a ga o'zgartiramiz, b bo'ladigan plus b bo'ladigan bo'lsa uni ham minus b ga o'zgartiramiz. Demak, qavslan ochib yuborganimizda bizda minus a minus b hosil bo'ldi. Mana misol qilamiz. Minus minus a ga. Deylik, bizda minus minus 5 soni berilgan bo'lsa. Bu nechaga teng? Minus minus 5 bu plus 5 ga teng. Tushundinglar? Keyingisi bu masalan deylik, bizda minus 4 plus 6 berilgan. Qavslan ochib yuborish. Demak, biz mana qavsdan oldin minus bo'lgani uchun ikkalasini qiymatini ishorasini ro'parasiga o'zgartiramiz. Minus 4 minus 6 deb yozamiz. Tushundinglar? Agar masalan 4 minus 6 bo'ladigan bo'lsa, uni 1 deb yozamiz. Demak, 4 ishorasi minusga o'zgaradi, minus 6 ning ishorasi plusga o'zgaradi. Minus 4 plus 6 deb yozamiz. Eslab qolinglar. Mana yana keyingisini, keyingi misolga qaraymiz. A minus b plus c. Demak, qavslan ochib yuboradigan bo'lsak, qavslan oldida minus turgani uchun b plus c larni ishorasi o'zgaradi. Demak, b minus b bo'ldi, c plus c minus c bo'ldi. Ko'rdinglarmi? A minus b minus c bo'ldi. Keyingisini mana qaraylik. A minus b minus c. Demak, qavslan ochib yuboradigan bo'lsak, plus b minus c ga o'zgardi, minus c plus b ga o'zgardi, minus c plus c ga o'zgardi. Tushunarliga, buni eslab qolamiz. Demak, bu qavslan ochish bo'ldi, lekin ba'zan bizga endi qavslarni ichiga olish kerak bo'lib qoladi. Qavslarni ichiga olganda biz nima qilamiz? Agar istagan hadlarni, istagan hadlarni biz gruppalab olib, qavslarni ichiga olishimiz mumkin. Agar qavslarga olganimizda qavsdan tashqarida plus bo'ladigan bo'lsa, plus bo'ladigan bo'lsa, unda uni ichidagi hadlarni ishorasini o'zgartirmaymiz. Masalan, deylik, biz hozir b minus c ni qavs ichiga olmoqchi bo'lsak, biz nima qilamiz? Biz demak, yozamiz a plus b minus c deb yozamizda plus d deb yozamiz. Ko'rdinglarmi? B minus c ni ishorasi o'zgarmadi. Agar qavsdan oldin plus bo'ladigan bo'lsa, biz demak, har bitta qavs ichida joylashgan har bitta hadlarni ishorasini o'zgartirmaymiz. Mana b minus c plus d qoladi. Tushunarliga, masalan, agar qavsdan oldin bizda c bo'ladigan bo'lsa, unda har bitta qavs ichidagi hadlarni ishorasi o'zgaradi. Mana hozir qaraymiz. Mana endi biz keyingi misolimizda a minus b minus c plus d da hozir mana bu a dan keyingi 3 ta hadni qavs ichiga olamiz. Nima qilamiz o'shaning uchun? O'shaning uchun biz demak da qavs ichiga olamiz de. Da qavs ichiga olamiz de. Agar qavs oldidan minus bo'ladigan bo'lsa, qavs ichidagi har bitta hadlarni ishorasini o'zgartirib chiqamiz. Demak a minus deb yozamiz de. B demak minus c plus c ga o'zgaradi. Plus d, demak minus d ga o'zgardi. O'zgaradi. Mana o'shanda qavslan ochib yuborayotganimizda, qavslan ochib yuborayotganimizda demak nima hosil bo'ladi bizda? Bizda demak, manfiy ishora bo'lgani uchun qavs ichidagi har bitta hadlarni ishorasi o'zgaradi. Minus b minus c plus d hosil bo'ladi. To'g'rimi? Lekin qavsga olayotganimizda mana ko'rdik, minus b plus b ga aylandi, minus c plus c ga aylandi, plus d minus d ga aylandi. Tushunarliya, eslab qolinglar. Mana masalan hozir boshqacha yana boshqa ikkita hadlarni ham qavs ichiga olishimiz mumkin. Deylik, mana mana bu minus b va minus c ni mana biz qavs ichiga olmoqchimiz. Unda qanaqa yozamiz? Demak, minus deb yozamizda, minus deb yozamizda b plus c hosil bo'ladi, plus d hosil bo'ladi. To'g'ri? Chunki qavsdan oldin minus bo'lgani uchun minus b plus b ga o'zgardi, minus c plus c ga o'zgardi. O'shachi tekshirib ko'rishingiz mumkin. Tekshirib ko'rishingiz uchun yana qavslan ochib yuborishingiz kerak-da. Qavslan ochib yuborganda original formulaga qaytib kelishimiz kerak. A, demak, qavs oldida bo'lgani uchun har bitta hadlar qarama-qarshisiga o'zgaradi. Ya'ni plus b minus b bo'ladi, plus c minus c bo'ladi. Buni o'zini qoldiramiz. Mana demak, mana original ifodamizga qaytib keldik. Demak, qavslan ichiga to'g'ri olgan hisoblanamiz. Buni eslab qolinglar. Har doim. Mana bir qancha hozir misollarni ko'rib chiqamiz. Demak, birinchi misolimiz bu soddalashtiring. Mana ko'rib turganimizdek, bizda qavs ichida qavs bor. Demak, mana 2a minus mana bu narsa bor. Bundan tashqari qavs ichida yana qavs bor. 3a plus 3 bor. Demak, hozir bu ifodani soddalashtirish uchun avval qavslan ochib yuborishimiz kerak.
Demak, qarslan hozir ochishni boshlaymiz. Demak, tor ani o'zini qoldiramiz. Avval ichkaridagi qarsdan boshlaymiz. Tashqaridagi qars qoldirib turamiz. Yana bir narsaga e'tibor berish kerak. Nechta qars ochilgan bo'lsa, shuncha qars yopilishi kerak. Masalan, uzun ifoda berilgan bo'lsa-da, 10 ta qars ochilgan bo'lsa, oxirida sanab ehtiyot bo'lish kerak. 10 ta qars yopilgan bo'lishi kerak. Agar qarslar yo'qolib ketsa, kamayib ketsa, unda odam chalkashib ketishi mumkin-da, qaysi qavs qachon yopilganini bilmay qolishingiz mumkin. O'sha uchun e'tibor berish kerak qavsligi. Demak, birinchi qavs o'zini yozamiz, ikkinchi qavs ochib yuboramiz. Demak, qavsni oldida qaysi ishora joylashgan? Minus ishorasi joylashgan. Demak, qavsni ochib yuborayotganda qavs ichidagi har bir xatlarni ishorasini o'zgartiramiz. Qarama-qarshisiga o'zgartiramiz. Musbat bo'lsa manfiyga, manfiy bo'lsa musbatga o'zgartiramiz. Demak, 3a imiz minus 3a ga o'zgaradi, plus 3 imiz minus 3 ga o'zgaradi. Tushunarliga, demak, ichkaridagi qavslarni biz tashlavordik. Ana endi mana mana qavs ichidagi hoz ifodani ozgina soddalashtirsak bo'ladi. Soddalashtirmasdan ham shunday qavslarni ochirsak ham bo'ladi. Xohlasanglar, masalan, 2a minus 3a ni oldin yozsanglar ham bo'ladi, lekin hoz to'g'ridan to'g'ri qavslarni ochirsak ham bo'ladi. Ana endi ikkinchi qavslarni ochamiz. Qavs oldida plus ishorasi joylashgan. Manfiy emas, musbat. Musbat bo'lgani uchun qavs ichidagi har bitta hadla xuddi qandoq bo'lsa shundayligicha yoziladi. Ishoralarni o'zgartirmaymiz. Tushunarliga, 2a o'z yoziladi. Minus 3a minus 3a o'zi yoziladi, minus 3 ham o'zi qandoq bo'lsa shundayligicha yoziladi. Ana endi biz, demak, o'xshash xatlarni bir-biriga qo'shib, keyin ayirsak bo'ladi. 4a, 2a, 3a. To'g'rimi? A la qatnashgan xatimiz mana 4a, 2a minus 3a. Demak, nima bo'ladi? 4a ga 2a ni qo'shadigan bo'lsak, nima hosil bo'ladi? 6a hosil bo'ladi. 6a dan 3a ni ayirib tashlaydigan bo'lsak, 3a ni o'zi qoladi. 3a ayrilgan 3 deb yozsak bo'ladi. Demak, mana bu ifodamiz. Ramli ifodamizni 3a ayrilgan 3 ga qisqaradi. Tushunarliga? Mana yana bitta misolimizdan ko'rib chiqamiz. Demak, endi bu yerda nima qilamiz? Endi bu yerda qavslarni ichiga olamiz. Kerakli har xil ko'rinishda turli xil kombinatsiyalar bilan qavs ichiga olamiz. Deylik, mana m dan boshlab mana shu m dan keyingi 3 ta xatni hozir qavs ichiga olamiz. Qanaqa bo'ladi o'shanda? Bizda, demak, yozamiz a minus m da qavs olamiz. Demak, minus m plus m bo'ladi. Plus 3b kvadrat minus 3b kvadrat bo'ladi. Minus 2a kub plus 2a kub bo'ladi. Tushundinglar, mana hammasini ishorasi o'zgardi mana. Minus m plus m bo'ldi, plus 3b minus 3b kvadrat bo'ldi, minus 2a kub plus 2a kub bo'ldi. Nimaga? Chunki qavsdan oldim bizda minus. Tekshirib ko'rishimiz, qavslarni ochib yuborsak bo'ladi. Qavslarni ochib yuborayotganda har bittasini ishorasi o'zgaradi. Demak, minus m hosil bo'ladi, minus 3b kvadrat plus 3b kvadrat bo'ladi, plus 2a kub minus 2a kub bo'ladi. Ko'rib turganimiz mana bir-biriga teng. Ana endi tasavvur qilamiz, biz a dan keyin minus emas, plus ishorasini qoldirmoqchimiz. Unda nima qilamiz? Unda plus ishorasini qoldirish uchun, demak, hammasini qavslar ichidagi har bitta xatlarni ishorasini qandoq bo'lsa shundayligicha qoldiramiz. O'shanda bizda minus m o'zi qoladi, plus 3b kvadrat o'zi qoladi, minus 2a kubi o'zi qoladi. Tushunarliki, agar a minus emas, a plus deb yozmoqchi bo'lsak. Tekshirib ko'rish uchun qavslarni ochib yuborsak bo'ladi. Demak, qavs oldida plus bo'lgani uchun qavs ichidagilar qandoq bo'lsa xuddi shundayligicha yoziladi. Demak, minus m yoziladi, plus 3b kvadrat yoziladi va minus 2a kub yoziladi. Mana bu ham bir-biriga teng. Ko'rdinglar? Ana endi kelinglar, deylik, mana bu ikkita xatni hozir qavs ichiga olamiz. Shunda nima hosil bo'ladi bizda? Bizda a minus m hosil bo'ladi-da, keyin mana qavs ichida plus bo'ladigan bo'lsa agar. Nima bo'ladi? Qavs ichidagi har bitta xatlarni ishorasi o'zgarmaydi. Qandoq bo'lsa shundayligicha qoladi plus bo'lgani uchun. 3b kvadrat minus 2a kub bo'ladi. Tekshirib ko'rish uchun qavsni ochib yuboringlar. Xuddi shunaqa ifoda hosil bo'ladi. Ana endi biz plus emas, minus agar chiqarib yuboradigan bo'lsak, qavsdan oldin. Qavsdan oldin agar minus chiqarib yuboradigan bo'lsak, unda ichkaridagi qavs ichkaridagi ifodalarni har bittasini ishorasi o'zgaradi, ro'parasiga o'zgaradi. Plus 3b kvadrat minus 3b kvadratga o'zgaradi. To'g'rimi? Minus 2a kub plus 2a kubga o'zgaradi. Plus 2a kubga o'zgaradi.
tushunarliki, qavsni ochib o'rganganimizda, demak, qavs oldida minus bo'lganicha har bittasini ishorasi o'zgaradi va bizda yana quyidagicha original formulamizga qaytib keladi. Tushunarliki? Demak, bu qavslarni ochishga, qavsli kiritishga doir bo'lgan darsimizga yakun yasaydi. O'ylaymanki, qiziqarli bo'ldi. E'tiboringiz uchun rahmat. Keyin darsda ko'rishguncha, xayr.